ongli holat deganda de nimani tushunishimiz kerak aynan es xushning maromida bo'lishi ya'ni normada bo'lishi va uning bir necha bosqichlari haqida bugungi darsimizda gaplashib o'tamiz demak esxushning bir necha bosqichlari mavjud ulardan birinchisi bu hushyorlik xushyorlik barchangizga ma'lumki ya'ni siz ertalab uyg'onganingizda ya'ni uyquga to'ygan holatda ishga borganingizda o'qishga borganingizda bo'ladigan hushyorlik holati ya'ni bu holatda siz tetik barcha ma'lumotlarni qabul qilish qobiliyatiga ega holatda bo'lasiz aynan mana shu bosqichda ya'ni esxushning uh, xushyorlik bosqichida siz barcha ishlaringizni va o'qishlaringizni amalga oshirasiz va kun davomida sizda ayrim bir holatlar mavjud bo'ladiki bu keyingi bosqichni namoyon qiladi bu hayol surish bosqichi bunda turli xil orzularga berilish yoki bo'lmasa har xil xayollarni surish bosqichi namoyon bo'ladi bunda insonning es hushi joyida ammo atrofga e'tibori kam bo'ladi ya'ni u o'z hayollari bilan band bo'lgan holat bu hayol surish bosqichini namoyon qiladi undan tashqari bizda yana ongning sekin astalik bilan es xushning kamayib borishi bilan namoyon bo'luvchi holat bu uyquchanlik holatini ko'rishimiz mumkin uyquchanlik holati ko'pincha ertalab uyqudan uyg'onganda yoki uyquga ketayotgan vaqtda yuzaga keluvchi holat hisoblanadi bunda insondagi eshush ya'ni ong birozgina suslashgan holatda namoyon bo'ladi ya'ni tashqi ta'sirlar tashqi ta'sirlarga javob reaksiyasi anchagina susaygan holatda namoyon bo'ladi va to'rtinchi holat bu o'z o'zidan uyqu holati to'g'ri uyqu holatini eshushning bosqichlariga kiritish birozgina kulguli eshit mumkin chunki uyqu holatida biz umuman es hushni yo'qotgan holatda bo'lamiz ya'ni ong tashqi muhit ta'sirlariga nisbatan reaksiyasi butunlay o'chgan holat hisoblanadi biz aynan bir bosqichdan ikkinchi bosqichga o'tayotganda ya'ni biz hushyorlik holatidan uyquchanlik holatiga yoki uyquchanlik holatidan uyqu holatiga o'tayotganligimizni nazorat qila olmaymiz ammo miyamizda bular bir biridan anchagina farqlangan holatda namoyon bo'ladi miyamizdagi neyronlarning bir guruhi aynan ularning qo'zg'alishi natijasida ma'lum bir nerv tebranishlari paydo bo'ladi buni biz e, to'lqinlar deb ataymiz ushbu to'lqinlarni biz eeg ya'ni elektro ensefalogramma orqali kuzatishimiz mumkin aynan elektro ensefalogramma orqali biz bosh miyadagi nerv to'lqinlarining turli ko'rinishlarini kuzatishimiz va baholashimiz mumkin bo'ladi demak es hushning bosqichlarida ya'ni har bir bosqichda turli xil nerv to'lqinlari namoyon bo'lishini ko'rishimiz mumkin ekan demak birinchisi bu hushyorlik bosqichida asosan betta to'lqinlar namoyon bo'ladi ko'rib turganingizdek bu bizda betta to'lqinlar beta to'lqinlarning -tol chastotasi eng yuqori hisoblanadi ular taxminan o'n ikki o'ttiz e gerni tashkil qiladi bu bizda betta to'lqinlar hisoblanadi keyingisi esa aynan hayol surish yoki bo'lmasa buni boshqacha uh, holat bilan yengil meditatsiya deb ham ataymiz ya'ni inson yengil meditatsiya holatida ham aynan mana shu hayol surish bilan bir xil uh, vaziyatda bo'ladi va ularning ikkisida ham uh, bir turdagi to'lqinlar namoyon bo'ladi va bu to'lqinlar bizda alfa to'lqinlar hisoblanadi alfa to'lqinlarning chastotasi beta to'lqinlarga qaraganda birozgina kamroq hisoblanadi bu yerda ham ko'rishingiz mumkin ya'ni beta to'lqinlarning chastotasi yuqoriroq alfa to'lqinlarniki esa kamroq ya'ni taxminan sakkiz o'n uch gersni tashkil qiladi keyingi holat bu uyquchanlik holatidagi to'lqinlar ularning nomi ko'rib turganingizdek anchagina chastotasi pastroq va ularning nomini biz teta to'lqinlar deb ataymiz teta to'lqinlarning chastotasi taxminan to'rt yetti gersni tashkil qiladi va bu aynan uyquchanlik holatidagi insonlarda undan tashqari chuqur meditatsiya holatida ham namoyon bo'ladi chuqur meditatsiya holati undan tashqari uyqu holatida ham aynan teta to'lqinlar ma'lum bir bosqichlarda namoyon bo'lishini keyingi darslarimizda batafsil tanishib o'tamiz keyingi bosqich bu uyqu bosqichi hisoblanadi uyqu bosqichida to'lqinlarning uh, yuzaga kelishi turlicha namoyon bo'ladi turlicha namoyon bo'ladi chunki uyquning o'zini ham bir necha xil bosqichlari mavjud shu sababli ham ularning har bir bosqichida turli xil to'lqinlarni namoyon bo'lishini ko'rishimiz mumkin va ushbu uyqu bosqichlari va ularda yuzaga keluvchi nerv to'lqinlari haqida keyingi darslarimizda batafsil tanishib o'tamiz